Assalomu alaykum hurmatli sessiya qatnashchilari, hurmatli spikerlar, qadrli mehmonlar, aziz jurnalistlar. Bugungi sessiyamizda biz juda muhim masalani muhokama qilamiz: aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish. Xabaringiz bor, o'tgan yilning sentyabr oyida prezidentimizning farmoni, keyin esa Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilindi bu bo'yicha. Bu hujjatlar aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish jarayonini qonunchilik asosida yo'lga qo'yish va amalda joriy etishga xizmat qiladi. Bugun esa biz mazkur farmon va qarorni amalga oshirish mexanizmlarini tahlil qilamiz. Uning aholi hayoti va mamlakat taraqqiyoti uchun ahamiyati haqida fikrlashamiz. Aholi va qishloq xo'jaligi statistikasi nafaqat raqamlar, balki u bolalarimiz uchun maktablar, oilalarimiz uchun infratuzilma, fermerlarimiz uchun qishloq xo'jaligi rejalari, mamlakatimiz uchun esa taraqqiyot yo'nalishidir. Shuning uchun bu jarayonni har birimiz jonli ishtirokchi sifatida tushunishimiz kerak bo'ladi. Har bir ma'lumot bu kelajak uchun investitsiya, bu adolatli qarorga qo'yilgan imzodir. Bizda bugun qator spikerlarimiz ishtirok etishmoqda. Ular bu jarayonning huquqiy, texnik, qishloq xo'jaligi va ijtimoiy jarayonlarini ochiq va sodda tilda tushuntirib berishadi. Assalomu alaykum hurmatli spikerlar, xush kelibsizlar. Aholimizda tabiiy bir savol tug'iladi. Bugungi kunda aholi soni ma'lum va bu statistika yuritiladi bu bo'yicha. Qolaversa, ma'muriy ma'lumotlardan ham foydalanish imkoniyati kengaymoqda. Shunday ekan, ro'yxatga olish uchun, oddiy fuqarolar uchun bu nima beradi va ularning hayoti nima o'zgaradi? Zohidjon aka, sizdan boshlaymiz. Umuman olganda dunyo darajasida juda bir unikal amaliyot bu. Mahalla institutidan foydalangan holda bu tadbir amalga oshiriladi. Ya'ni shakllantiriladigan ma'lumotlar ham mahalla darajasida, mahalla hududida o'sha aholiga qaratilgan ma'lumotlar shakllanib keladi. Endi bu yil nomlanishini inobatga oladigan bo'lsak, bu hammasi bir kompleks bir jarayon sifatida ko'rsak bo'ladi. Ya'ni shu mahallani rivojlantirish va jamiyatni yuksaltirish yili deb e'lon qilindi. Mana murojaatnomada muhtaram prezidentimizni shu nomni e'lon qilib hammani olqishiga sazovor bo'ldi. Demak, qilinadigan mahallada qilinadigan mahallani rivojlantirish bo'yicha qilinadigan ishni birinchi bosqichi nima bilan boshlanyapti hozir? Shu o'zimizning imkoniyatimizni xatlov qilish bilan boshlayapmiz. Hani yilni boshida o'tkazyapmiz shu tadbirni. Nimamiz bor? Qanaqa imkoniyatlarimiz bor? Qanaqa muammolarimiz bor degan savolga javob topish uchun mana shu tadbir o'tibdi. Buni natijasi ertaga to'g'ridan-to'g'ri shu mahallada bo'ladigan mana birinchi ustuvor yo'nalishni o'zlari belgilab berdilar. Birinchi ustuvor yo'nalish bu mahalladagi infratuzilmani yaxshilash, rivojlantirish. Infratuzilma deganda o'sha yerdagi yo'l, meditsina muassasasi, maktab, bog'cha, u yerdagi ish o'rinlari, hamma narsa shu mahalla hududidagi shakllantiriladigan narsalar infratuzilmaga. Aynan shu loyihalarni amalga oshirishda mana o'tkazilgan ro'yxatga olish tadbirlaridagi to'plangan ma'lumot to'g'ridan-to'g'ri foydalaniladi. Bir simpl talab qilinmaydi. Vaqt talab qilinadigan bo'lsa, bir hozir biz hisob-kitoblarni qildik, maksimum yarim soat. Eng ko'p o'tkazilganda yarim soat. Qani kim davlatda rivojlanishi uchun yoki o'zini mahallasini rivojlantirishi uchun yarim soat vaqtini ayamasa, mana eng katta kirgizgan investitsiyasi shu bo'ladi. Ba'zi bir hududlarga mana boramiz, ko'ramiz, tekstil yoki katta-katta bir korxonalar ochiladi, ishchilarni boshqa hududdan borib tashib keladi. O'sha hudud haqida to'liq investorda, biznesmenda ma'lumoti bo'lmagandan u shu hududda korxonasini ochib qo'ygan, lekin ishchi yo'q. Qidiradi, mahalla yurib qidiradi, lekin ishchi yo'q. Majbur bo'ladi qo'shni mahallaga yoki qo'shni tumangacha borganlari bor. Ba'zi birlar shu tadbirni boshlaganimizda bizga savol berishdi-da, mana budjetda pulini xarajat qilyapsizlar, lekin bizda mana propiska bor-ku, propiskani olsanglar bo'lmaydimi? Ro'yxatga olish bilan rasmiy ma'muriy ma'lumotlardagi farqi ro'yxatga olish jarayonida doimiy ro'yxatdan o'tgan hududi qayerda bo'lishidan qat'iy amalda qayerda yashab turgan bo'lsa, o'sha hududi bo'yicha ro'yxatdan o'tadi. Maqsad nima? Maqsad aynan qaysi hududga yuklama, real yuklama katta. Bu faqat maktabda emas, haqiqatda to'g'ri ta'kidladingiz. Ba'zi bir mana Toshkentdagi hududlarni ko'rishimiz mumkin yoki viloyatlarda ham, viloyat markazlarida ko'rishimiz mumkin. Maktablarda 30 ta, 40 ta juda bir nomi chiqqan maktablar bo'lsa, bundan ham katta yuklamasi oshib ketadi bitta sinfda. Lekin chekka-chekka tumanlarda ko'ramiz, u yerda maktabda yig'ilmaydi. So'rashadi. Sani bolang bizani maktabga kelib anaqadan o'tib tursa, ha, demak, sinf ham ochilmayapti. Uni ham chunki o'ziga yarasha talablari bor, qancha turdan oshgandan keyin sinf ochiladi. Demak, shu rejalarga biz undan tashqari shu hududdagi umuman infratuzilma ham shunga moslashmagan.
Uzoqjon aka, rahmat. Yuqorida aytdingiz, mana an'anaviy o'sha klassik uslub bu o'sha mahalla erkinligini faoliyati, ular borib uyma-uy yurib, o'sha ro'yxatdan o'tkazish, aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri yuzma-yuz uchrashishadi. Lekin mana hozir axborot asrida yashayapmiz-da. Raqamlashtirish mana rivojlanyapti. O'zbekistonda mana davlatimiz rahbari tashabbusi bilan sun'iy intellektga katta urg'u berilyapti. Raqamli texnologiyalar vazirligining ma'lumotiga ko'ra, 2030-yilgacha biz IT texnologiyalarini eksportini $5 milliard hozir $1 milliard bo'lib, $5 milliard ko'tarish imkoniyatimiz bor. Umuman mana shu ro'yxatga olishni qanday zamonaviy usullardan foydalanyapsizlar? Qanday rejalar bor? Shu ro'yxatga olishni to'liq raqamli shaklda o'tkazishni reja qildik. Ya'ni qog'oz shaklda foydalanilmaydi. Klassik usulda o'zi qog'oz blankalarda o'tkazilgan va uni raqamli shakliga keyin o'tkazilgan. Lekin hozir biz to'liq raqamli shaklda o'tkazamiz. Bu ikkita bosqichda. Birinchi bosqichi bu internet asosida ro'yxatga olish. Ya'ni aholimizni o'zi mustaqil internet o'sha portaliga, sahifasiga kirgan holda o'zi haqida ma'lumotlarni to'ldirish bo'lsa, ikkinchi bosqichida o'sha mahalliy erkinligi yordamida o'tkazgan bosqichimizda ham to'liq raqamli shaklda. Ya'ni birinchisida internet veb-sayti, ikkinchisida planshet qurilmalaridan foydalanamiz. Bu birinchi navbatda ma'lumotlarni qisqa muddatda va to'g'ri, to'liq to'plab olishga yordam beradi. Rahmat Zohidjon aka, yana bir savol. Hozir mana axborotda maxfiyligini ta'minlash to'g'risida gaplashdik. Endi savollarga keladigan bo'lsak, bizdagi ma'lumotlarga ko'ra o'sha 71 ta savol qanday xalqaro standartlar asosida tuzilgan, umuman approbatsiyadan o'tganmi bu savollar? Shu haqida qisqacha sizni fikringiz, marhamat. Pilot shaklda sinovdan o'tkazish jarayonidan boshlab hozirgi kungacha shu savollarni tarkibi juda ko'p muhokama bo'ldi. Xalqaro ekspertlar, o'zimizdagi mahalliy ekspertlar, vazirlik idoralar yordamida, jamoatchilik faollari yordamida bu anaqadan o'tdi, muhokamadan o'tdi va bunga asos sifatida o'sha hozir aytganimdek xalqaro darajadagi qabul qilingan har 10 yil uchun 10 yillik uchun qabul qilinadigan tavsiyalar bor. Xalqaro tashkilotlarning tavsiyasi. Mana masalan, aholini ro'yxatga olish bo'yicha tavsiya bu BMTning Yevropa statistika konferensiyasini 20-yil raundida aholi va uy-joy fondini ro'yxatga olish tavsiyasi. Xuddi shunaqa tavsiya BMTning oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkilotlarini Butunjahon qishloq xo'jaligini ro'yxatga olishning 2020-yil raundi uchun dasturiga ikkita tavsiyadan foydalanilgan va undan tashqari xalqaro tashkilotlar bor. Mana bu yerda hozir vakillari ham o'tirishibdi. Aynan shu xalqaro UNIFPA, ya'ni BMTning aholishunoslik jamg'armasi ham BMTning oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti ekspertlarini jalb qilgan holda bu bir nechta missiyalar amalga oshirilgan. O'zbekistonga jalb qilgan holda ular bilan shu savolnomalar tarkibi tuzilgan, shakllantirib, uni keyin sinovdan o'tkazib olganmiz. Ya'ni odamlarga qanchalik bunga javob berish qulay. Bu savollarga javob topish murakkabligi yoki o'zini qanaqadir diskomfort sezmaydimi shuni. Ba'zi bir shunaqa holatlardagi savollarni uni chiqarib tashlagan holatlarimiz ham bo'ldi. Ba'zi bir savollarni osonlashtirdik. Ba'zi bir savollarga javoblarni ma'muriy ma'lumotlardan olish evaziga biza uni qisqartirdik. Jaloliddin aka, aynidan bizda Birlashgan Millatlar Aholishunoslik jamg'armasi vakolatxonasi ta'sis rahbari Azam Toyirovich ham shu yerdalar. Aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish natijalari qonunchilik umuman olganda davlat siyosatiga qanday ta'sir ko'rsatdi? Aholi soni tarkibi bo'yicha ma'lumotlarni yig'ishning eng mukammal va to'liq yig'ish usuli bu albatta aholini ro'yxatga olish. Aholini ro'yxatga olish butun mamlakatni ro'yxatga oladi va mikro ma'lumot degan tushuncha bor. Mikrodani, ya'ni past nimagacha tushib boradi, ya'ni o'sha insongacha tushib boradi, aholini o'sha tarkibigacha tushib boradigan ma'lumotlar, mikro ma'lumotlar yig'iladi. Bu jarayon albatta mablag' talab etiladi. Bu juda murakkab jarayon. Lekin shunga qaramasdan bu jarayonga o'sha muqobil jarayon yo'qligi uchun o'sha o'tkazilish tavsiya etiladi va ko'p mamlakatlar bu jarayondan o'tadi. Va albatta o'sha migratsiya jarayonlari juda keng tarqalgan O'zbekistonda va shu migratsiya tufayli o'sha ma'lumotlar va aholi o'zgarishi, bir hududdan ikkinchi hududga ko'chishi, o'zgarishi bu o'sha statistik ma'lumotlarni va aholi sonini tez o'zgarishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun o'sha nimani o'sha hududdagi ma'lumotlar to'laligi va o'sha davrga mosligini ta'minlash ba'zi paytda qiyin bo'ladi rejalashtirishda. Ya'ni o'sha ro'yxatga olishning eng muhim nimadaki o'sha O'zbekiston rivojlanish strategiyasi 2030ni bajarishda dalillarga asoslangan ma'lumotlar taqdim etadi.
Ya'ni o'sha respublikadagi strategik dasturlarni amalga oshirishda, hududiy dasturlarni amalga oshirishda yordam beradi. Ro'yxatga olingandan keyin o'sha aholini aniq qayerda joylashgan, tarkibi, uni o'sha ma'lumoti, qaysi kasb hunarga egaligi to'g'risida ma'lumotlar yig'iladi. Ya'ni bu ro'yxatga olish juda ko'p demografik ma'lumotlar yig'iladi va bu ma'lumotlar albatta tahlil etilgandan keyin o'sha O'zbekistonni strategik rivojlanishiga va dasturlarni amalga oshirishga xizmat qiladi. Ro'yxatga olishni xalqaro standartlarga o'tkazishda qanday muhim ishlar olib borilmoqda? Xalqaro tavsiyalar bor. Shu BMT tomonidan tavsiya etilgan metodologiya bo'yicha o'tkazilishi kerak. Bu nima uchun muhim? Ma'lumotlarni yig'ilgandan keyin ma'lumotni yig'ish bu bir etap. Uni keyin o'sha juda ko'p ma'lumotlar yig'iladi. U ma'lumotlar endi texnik tomonga qaraydigan bo'lsak, yig'ilgandan keyin u ma'lumotlar dubl deydi masalan. Bitta fuqaro bu yoqda ro'yxatga o'tgan bo'lishi mumkin, keyin boshqa yerdan masalan uni oilasi uni qo'shib o'tgan bo'lishi mumkin. Ya'ni ma'lumotlar ko'p. Masalan, hozir O'zbekiston aholisi bugungi joriy hisob bo'yicha 38 million bo'lsa, ro'yxatga o'tkazish, ma'lumot yig'ish jarayonida 60 millionta anketa kelishi mumkin. Ya'ni ko'p bo'ladi. Uni tozalash kerak degan narsa bor. O'sha ya'ni ma'lumotlarni tozalik ta'minlash va o'sha to'g'ri sonni chiqarish uchun o'sha xalqaro subyekt mavjud. Tadbir sessiya ishtirokchilari eslatib o'tamiz, aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish faqat mahalla yettiligi a'zolari tomonidan o'tkaziladi. Bunda fuqarolardan hech qanday SMS kodlar yoki pul mablag'lari so'ralmaydi. Endigi navbatni man mahallalar uyushmasi raisining birinchi o'rinbosari Javdodxon Sultonovichga bermoqchiman. Marhamat Javod aka. Vazirlar Mahkamasining qarorlari tasdiqlangan mahalla yettiligi o'sha aytaylik 25-yilni dekabrdan boshlab to 26-yilni 1-martigacha mahalla yettiligi a'zolarini aynan shu sohaga, mana shu aholini va qishloq xo'jaligini ro'yxatdan olishga jalb qilinganligi ham bu bejiz emas. Mana shu hozir Zohidjon aka nutqida aytib o'tgandek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan ularni aholishunoslik ga tegishli tashkilot bilan birga o'tkazilayotganligi mahalla yettiligini mavjudligi ham mana shunga berilgan ruxsatda hamkorlikda katta rol o'ynaydi. O'zbekistonda 38 million aholi bo'lsa, uni hammasi qaysidir mahallani fuqarosi. Uyimizni begona odam taqillatib kelsa, kim keldi ekan, qara kim begona odam kelibdi degan bir xavotirli tushuncha bor, lekin mahalladan kelsa, mahalla raisi kelibdi yoki xotin-qizlar faoli kelibdi yoki yoshlar yetakchisi kelibdi deb yaxshi bilishadi. Mana shuning uchun ham men o'ylaymanki, umidimiz katta. Mana shu ro'yxatdan o'tkazish jarayonida mahalla yettiligi a'zolarini o'zini vazifalarini juda sidqidillikdan bajarishadi degan umidimiz bor. Endi nimalarga ahamiyat qaratish kerak degan savol o'z-o'zidan sizlarda tug'ilayotgan bo'lsa kerak. Bular qanaqa qilib yuradi, nima qiladi? Birinchisi, soat 9 dan 21:00 gacha qilib vaqti belgilangan, lekin bu ham dogma emas. Aytaylik bir uzoq hudud bo'lsa, qishloq tumanlari bo'lsa, agar joydan kelib chiqib geografik xususiyatda yoki bo'lmasa o'sha odamlarni shug'ullanish, bir kasb hunari bilan shug'ullanishdan kelib chiqib, vaqtlarini yana o'zlari mustaqil ravishda o'zgartirish imkoniyatiga ega albatta. Ikkinchidan, ro'yxatga oluvchi shaxs albatta yonida shaxsiy hujjati bo'lishi kerak. Bor hujjati bilan o'zini to'g'ri mahallada hamma tanigani bilan baribir yonida hujjat bo'lishi kerak, o'zini tanishtirish kerak. Yana bittasi 70 bitta savol deb mana Zohidjon aka ham aytdilar. 70 bitta savoldan qo'shimcha savol qilib o'zingchalik bir yaxshiroq qilib beray deb qo'shib tashlamagan, qayta mana o'qishdan oldin ham aytdik. Yoki bo'lmasa uni bu hamma biladigan narsa-ku deb qisqartirib tashlamaslik. Ayni 70 bitta savol, 70 bitta savolga javob bo'lishi kerak. Va eng asosiysi mahalla xodimlarining xulq-atvori, nutqi, madaniyati bo'yicha shu mahalladagi hammaga mana shu loyihani yakunlaganimizdan keyin, amalga oshirib bo'lganimizdan keyin baraka topsin, mahalla yettiligi katta xizmat qildi, jonbozlik bilan xizmat qildi. Haqiqiy xalq bilan davlat o'rtasidagi ko'priklik vazifasini bajarib berdi deyishni kutib qolamiz. Katta rahmat. Saylov jarayonlarida guvoh bo'lganmiz. Ommaviy axborot vositalari qiziqib, shu jurnalistik surishtiruv o'tkazib, ularga masalan mikrofon kuchligisi bor yoki hozir blogerlar faol. Bu qanchalik to'g'ri umuman shaxsiy ma'lumotlar deb borib o'sha savolni berishi yoki jarayon qanday? Bu o'ylanganmi o'zi? Zohidjon aka agarda javob bo'lsa marhamat. Har bir ro'yxatga oluvchini talabida, nizom bilan tasdiqlangan talabida aytib qo'yilgan
Bu to'planayotgan ma'lumotlar hammasi shaxsga doir ma'lumotlar bo'lgani uchun uni uchinchi shaxsga tarqatmaslik masalasi alohida talab asosida kiritib qo'yilgan bu. Bizayam mana rejalashtirganmiz, mana axborot xizmati rahbari shu yerda qatnashyaptilar. Ya'ni kunlik ma'lumotlarni e'lon qilib boramiz. Umuman jarayon qanaqa ketyapti, qaysi hududda aholi faol, qaysi hududda ko'p o'tdi, qanaqa shaklda o'tdi degan ma'lumotni e'lon qilib boramiz. Lekin u ma'lumot to'plangan ichki har bir shaxs to'g'risidagi to'plangan ma'lumotlar hech kimga e'lon bu yakuniy ma'lumotlarga ham tegishli. Ya'ni yakuniy ma'lumotlar ham o'sha qonunda ham aytib qo'yilgan, aholini ro'yxatga olish to'g'risidagi qonunda ham aytib qo'yilgan. Yakuniy ma'lumotlar ham yig'ma shaklda shu hududlar, gender, yosh kesimida mana shunaqa e'lon qilinadi. O'zini shakllari bor, shunaqa kesimda e'lon. Javlon aka, O'zbekiston tarixida qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish o'tkazilmagan ekan. Aytingchi, qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish sohaning rivojiga qanday xizmat qiladi? Marhamat. Ular aytib o'tadigan bo'lsak, qaysi joylarni suv bilan ta'minotini ta'minlash kerak, qaysi joylarni saqlash omborxonalari, qaysi joylarga logistika qilish kerak va boshqa masalalarni yechimiga juda kerakli ma'lumotlarni to'plashga xizmat qiladi. O'zi aytib o'tadigan bo'lsak, qishloq xo'jaligi sohasi eng o'zgaruvchan statistik ma'lumotlar yig'iladida, eng o'zgaruvchan soha hisoblanadi. Sababi bu yil o'z uyingizdan kelib chiqadigan bo'lsangiz ham, bu yil kartoshka eksangiz, keyingi yil fikringiz o'zgaradi, keyingi yil pomidor ekaman tomorqamga degan xulosaga kelasizda. Buni tez o'rganib turilmasa, katta o'zgarishlar bo'ladida, o'sha strategik qarorlarni qabul qilishda, boshqaruv qarorlarini qabul qilishda ma'lumotlarga juda talab oshadi. Shu sababdan qishloq xo'jaligida imkoniyatlarimizni avvalambor resurslarga qaratdik. O'sha resurslarni bizni qayerda qancha resurslarimiz mavjud. Yerdan oqilona foydalanish holatlari o'rganiladi. U tahliliy ma'lumotlardan o'rganish natijasida masalan suvdan foydalanish, o'g'itlardan foydalanish to'g'risida ma'lumotlar yig'iladi. Suvdan foydalanishni ham to'g'ri tashkil qilish bir katta masala hisoblanadi. Sababi o'sha hammaga ham agronomik bilimlar yetishmaydi. Agronom emas, qisqa qilib aytganda. O'sha fermerlar orasida ham, o'sha tomorqa egalari sohasida ham oddiy aytaylik, o'sha sug'orish orqali ham yerni buzib qo'yish mumkin. Yer ham, tuproq ham tirik organizm. O'sha kislorod yetishmasligi qayta sug'orish natijasida uni yerning tarkibini buzib qo'yish mumkin. Yoki o'sha o'g'itlardan foydalanish holati bo'yicha ham savollar mavjud. O'sha o'g'itlardan aholimiz to'g'ri foydalanyaptimi, yo'qmi? O'sha pestitsidlardan o'z o'rnida foydalanyaptimi, gerbisidlardan o'z o'rnida foydalanyaptimi? O'g'itlarni turidan foydalanishi ham juda katta tahliliy ma'lumotlarni beradi. Men o'ylaymanki, bunga aholimiz e'tibor qaratadi va o'sha o'zini foydalanayotgan yer maydonlarini to'g'ri ro'yxatdan o'tkazib, internet orqali bo'ladimi, mahalla yettiligi orqali bo'ladimi, so'rovnomada faol ishtirok etadi deb o'ylayman. Javlon aka, rahmat. O'zi aslida bu jarayon o'zi aholimiz uchun ham, tomorqa yer egalari uchun ham, fermerlar uchun ham imkoniyatligini aytishimiz kerak. Chunki mana so'nggi yillarda mamlakatimizda tomorqa madaniyati yaxshi shakllanyapti-da. Lekin ayrim o'sha tomorqa egalari bilan gaplashganimizda mahsulotimiz bor. Masalan, asalarichilik bilan shug'ullanayotgan nimalarimiz bor, aholimiz bor. Yoki o'sha 2 sotix, 3 sotix yeridan unumli foydalanayotgan, issiqxonalar qilayotgan aholimiz bor. Lekin mahsulot bor-u, sotadigan bozor yo'q-da. Lekin nimaga? Buni hisobi yurilmagan edi. Ya'ni hozir yana mana shunday yaxshi tendensiya kuzatilyapti. O'sha IT texnologiyalar orqali qaysi hududda qanday mahsulot qachon yetishtirilayotganligi, qachon pishishi va uni bozori ham aniq bo'lyapti. Bu ham menimcha ro'yxatdan o'tkazish, bu ham mana shu iqtisodiy samaradorligi ham yuqori deb o'ylayman men. Fermer xo'jaliklari, dehqon xo'jaliklari, boshqalar kuzatuvdan natijasidan o'zlariga rag'batlantirish nimani oladi? Demak, o'sha infratuzilma aniq bo'lgandan keyin o'sha sohalarda qayerga logistika kerak, mahsulot qayerdan qayoqqa tashish kerak, narx barqarorligini ta'minlash uchun qayerda omborxona kerak. O'sha talablar kelib chiqadi kuzatuv natijasida. Bu demak o'sha xalqimizni o'sha dehqonchilik bilan shug'ullanayotgan, chorvachilik bilan shug'ullanayotganlarga juda katta imkoniyat va strategik qarorlarni to'g'ri qabul qilishga yordam beradi. Endi navbatni Yoshlar ishlari agentligi rahbari o'rinbosari Abdulaziz aka Mo'minovga bermoqchiman. Abdulaziz aka, xush kelibsiz. Mana shu ro'yxatga olish targ'iboti doirasida 2025-yil 25-dekabr kuni yoshlar festivali bo'lib o'tdi va umuman yoshlar bu jarayonga qanday javob berishadi? Qanday ahamiyati bor uni? Marhamat.
Biz har yili yil boshida ham yoshlar yetakchilarimiz orqasidan yoshlar balanslarini ham misol uchun uyma-uy yurib amalga oshirardik. Mana shu milliy hafta o'tgandan keyin har bitta platformadagi ma'lumotlarni bevosita integratsiya qilish uchun ham judayam katta ma'lumotlar bazasi yaratiladi. Bu esa davlat fokusini qaratish kerak bo'lgan sohalarni, ya'ni rivojlantirish kerak bo'lgan drayverlarni ishga tushirish uchun va mana shu yo'nalishlarga e'tibor qaratish uchun tahliliy ma'lumotlarni olish uchun juda ham katta yordam beradi. Albatta, yuqorida aytib o'tganingizdek, biza yoshlar orasida bu xatlovni juda ham ko'proq targ'ibot qilib yoshlar orqali bugun mana shu har bitta xonadonga kirib borish bo'yicha statistika qo'mitasi bilan rejalar qilib olganmiz. 25 dekabrda biza bu festival tariqasida start berdik. Festivalimiz ham noan'anaviy tarzda bo'ldi. Zakovat arenasida Milliy statistika qo'mitasi raisini kubogiga bag'ishlangan tartibda zakovat o'yini orqali o'tkazdik va mana shu zakovat o'yinlarimizda ham yarim savoli mana shu milliy xatlovdan o'tkazish bo'yicha savollardan ishlab chiqilgan bo'lsa, qolgan savollar mana shu mantiqiy savollarga e'tibor qaratildi va bu tariqa hududlarda ham bizni mana 3000 ga yaqin volontyorlarimizni ham jalb qilgan holatda hududda mana 208 ta tuman shaharlarimizdagi ommaviy tadbirlarimizda ham mana shu yoshlarimiz orqali targ'ibotlarimizni kuchaytiryapmiz. Bundan tashqari mana shu boyagi aytgan tadbirlarimiz tuman shaharlarimizda 14 ta viloyatdagi hududiy boshqarmalarimiz tomonidan o'tkazilayotgan har bitta tadbirda ishtirok etayotgan yoshlarimizga bu narsani tushuntiryapmiz. Bundan tashqari mana 15 yanvardan vazirlik idoralarida elektron census.stat.uz platformasi orqali ro'yxatdan o'tish jarayonlari boshlanadi. Biza 171 ta vazirlik idoralarida yoshlar bo'yicha biz maslahatchilarimiz bor. Bu maslahatchilarimizni ham alohida o'qitdik. Ularni mana shu 15 yanvardan har bitta vazirlik idoradagi xodimlarni demak o'zini tizimini vertikal hamda gorizontal yo'nalish bo'yicha o'qitish mexanizmlarini, ya'ni kat usulda o'qitish mexanizmlarini ham yo'lga soldik. 15 yanvardan mana shu tizimlarni ham amalga oshirishga reja qilyapmiz. Endi mana shunday kampaniya boshlanayotgan ekan, Zohidjon aka. Endi guch kurmaksiz bo'lmaydi. Ayrim hududlarda o'sha mana shunday vaziyatdan foydalanadigan qo'shtirnoq ichidagi ucharlarimiz ham paydo bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni o'sha ro'yxatdan o'tishni biz falon pul evaziga, mablag' evaziga yoki falon narsa evaziga o'tkazib beramiz degan bir qandaydir murojaatlar yoki Telegram kanallar orqali murojaatlar bo'lishi mumkin. Shuni yana bir aholimizga o'zingiz qisqa qilib tushuntirib bersangiz va ko'rsatuvimizga xulosa qilib bersangiz, marhamat. Ro'yxatga oluvchini har birini maxsus bejik bilan ta'minladik va alohida videoroliklarni hozir hamma yoqda targ'ib qilyapmiz. Ya'ni ro'yxatga olish jarayoni to'liq bepul. Hech kim bu jarayonni bir qanaqadir xarajati uchun aholidan pul olishga haqqi yo'q. Hammasi to'liqligicha budjet mablag'lari mana xorijiy hamkorlar tomonidan ta'minlab berilgan. Bu birinchidan. Ikkinchidan, har bir borgan odam bu siz haqingizdagi so'ragan ma'lumotda hech qanaqa hujjatsiz so'raydi. Ba'zi bir holatlarda borib o'sha uyingning kadastrini olib chiq yoki uyingni borib pasportingni olib chiq yoki bir narsa qo'shimcha ma'lumotlar so'ragan holatlari yo'q. To'g'ri, hozir kimdir eshitgan bo'lishi mumkin. ID kartangizni ko'rsating degan. Lekin aslida bu o'sha ID kartadagi jishi raqamini so'raladi. Lekin ba'zi bir aholiga shunaqa qulay, o'zimiz ham mana hududga borganda ko'rdik. O'g'lim deydi, shu men ko'zim yaxshi ko'rmayman. Shunda mani kartam yoki mani pasportim shundan bir ko'rib olgin, o'zing yozgin, to'g'ri noto'g'ri aytib qo'ymay deb buni ko'rsatadi. Bunda mumkin. Lekin buni talab qilib olish hech kimga ruxsat etmaydi. Ana endi haligi bejik haqida alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Bu bejik maxsus bejik. O'sha idishga solingan o'zi olinadi. Uni tasdiqlash anaqasi QR kod yordamida tasdiqlangan. U QR koddan maxsus QR kod, shuni telefon orqali skaner qiladigan bo'lsa, har bir fuqaroimiz aynan shu ro'yxatga oluvchi haqida ma'lumoti rasmi bilan chiqib keladi. Maxsus xizmat qilingan, shuni skaner qilinadigan bo'lsa, agar ikkilanadigan bo'lsa, shu bo'yniga osib olgan bo'ladi buni. Uzoqdan ham shuni skaner qilinadigan bo'lsa, haligi ro'yxatga oluvchi haqida to'liq ma'lumotni o'sha internet sahifasida ko'rish mumkin. Bu ochiq, hamma respublikaning istalgan hududidan ochib ko'rish mumkin. Ya'ni bizni aholimizdan ham shuni so'rab qolamizki, sizni uyingizga kelgan shaxsni
biz qanchalik o'qitib undan talab qilganimizdan qat'iy nazar siz ham o'sha ma'lumot berish jarayonida uni kimligini so'rab olish huquqi bor. Respondentni, aholini uyiga kelgan shaxsi nima maqsadda so'rayapsan, san kimsan, o shaxsiyni tasdiqlovchi hujjatni taqdim et degan narsani so'rash huquqiga ega. Ana endi mana hozir to'g'ri ta'kidladingiz, katta bir jarayonni boshida turibmiz. Bu jarayonni vazirlik, idoralar birga hamkor tashkilotlar bilan biz o'sha xalqaro standartlar asosida tashkil qildik. Lekin xalqimizni, aholimizni yordamisiz buni to'liq sifatli o'tkaza olmaymiz. Shuni tan olib yetishimiz kerak. Hozirgi o'tkazilayotgan bu tadbirni ham, boshqa targ'ibot ishlarimizni ham asosiy maqsadi xalqimizni shu jarayonda faol ishtirok etishga chaqirib qolish. Faqatgina shu ularni yordamligi bilangina buni ham to'liq qamrovda, ham sifatli amalga oshirishimiz mumkin. Shunga hammadan ham bu jarayonda tarixiy jarayonda desak bo'ladi, ishtirok etish imkoniyatidan foydalanib qolish kerak. O'zi, uy xo'jaligi, oilasi haqida ma'lumotni to'liq va sifatli taqdim etish kerak va shu asosida shu o'zini hududi, mahallasidagi bo'layotgan jarayonlarga eng oson hissasini qo'shishi mumkin. Ertaga tarixda o'sha ba'zi bir odamlar bizga ko'rsatishdi, 89-yilda qatnashganimda mana shunaqa sumka bo'lgan, men o'zim borib birma-bir ro'yxatga olganman degan sumkalarni esdalik sifatida olib qo'ygan, guvohnomalarni esdalik sifatida olib qo'ygan. Endi biz hozir raqamli asrda yashayapmiz. Biza ham shuni esdalik sifatida olib qo'yadigan bir anaqa qilib sertifikat bo'ldi. Har bir ro'yxatdan o'tgan odamga unikal raqamga ega alohida himoya qismlariga mavjud bo'lgan sertifikat taqdim etamiz. Va bu sertifikatni ertaga bemalol ko'rsatib etishingiz mumkin. Mana men ham shu jarayonda o'zim to'liqligicha faol ishtirok etganman deb ko'rsatishingiz mumkin. Yana bir narsani aytishimiz kerak, bunaqa shakldagi ro'yxatga olish balki O'zbekistonda boshqa bo'lmas. Shu darajada raqamli rivojlanish tez rivojlanib ketyapti. Hali mana o'zi ta'kidladingiz, sun'iy intellekt, ma'muriy ma'lumotlar deyildi. Ertaga 10 yildan keyingi bo'ladigan ro'yxatga olish balki barcha vazirlik idoralarda hammamiz to'g'rimizda ma'lumot to'liqligicha shakllansa, buni bir-biriga integratsiya qilish orqali bu ma'lumotlarni yig'ib olish mumkin. Chunki xalqaro darajada, xalqaro tendensiyada bu jarayonlar boshlandi desak ham bo'ladi. Bu pilot shaklda ba'zi bir rivojlangan davlatlarda amalga ham oshirilyapti. Mana Azim aka buni ta'kidlashlari mumkin, tasdiqlashlari mumkin. Kimlardir buni tizimlarni sinovdan o'tkazyapti. Demak, biz ham agar shu yo'lda ketayotgan ekanmiz, buni 10 yildan keyin o'zimizda ham ko'rishimiz mumkin. Shundan kelib chiqqan holda hammanglarni ro'yxatga olishga, birgalikda ishtirok etishga va kelajakka qurishda birgalikda faol sizlarni ishtirokinglarni kutib qolamiz. Hammadan shu jarayonda ham faol ishtiroki, ham to'liq ma'lumot taqdim etishi birgalikda so'rab qolamiz. Bugungi ishtirokingiz uchun sizlarga katta rahmat aytamiz va barcha aholimizni, barcha hamkasblarimizni mana shu jarayonda, mana shu kampaniyada faol ishtirok etishlarini chaqirib qolamiz. Katta rahmat e'tiboringiz uchun. Qadrli ishtirokchilar, aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish bu shunchaki anketa to'ldirish emas. Bu xalq ehtiyojini to'g'ri bilish, adolatli ijtimoiy iqtisodiy qarorlar qabul qilish va mamlakat kelajagini rejalashtirishdir. Qatnashmasak, qarorlar boshqalar tomonidan qabul qilinadi. Qatnashsak, qarorlarda o'z ovozimiz, o'z huquqimiz va o'z manfaatimiz bo'ladi. Shuning uchun bu jarayonda har bir fuqaro ishtirok etishi nafaqat huquq, balki burch va kelajak oldidagi mas'uliyatimizdir. Yana efir orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.